Pul tepadi albatta Abbos. Tep, tep. To'ppa bizni bermaysanmi, yerib tashlaymizmi bizni? Qachon qaramasam futbol, futbol, bularingizdan o'zi chempion chiqadimi, yo'qmi? Nimaga chempion bo'lmaydi? Chempion bo'lgandan ishonch do'konlar tarmog'ida chempion narxlarda aksiga ketyapti. Pulni ol, bu yoqqa yur. Yana qayerga? Bu yoqda turgan hamma televizorlarga aksiya ketyapti chempion narxda. Mana buni qaragin, Artel 43 tali 3 778 000 so'm. Ikki chempion narxi 2 265 000 so'm. Ey adasi, Ha? Manga qarab oling, olib bergan knopka telefoningizda yuraveramanmi? Hamma telefonlarga hozir aksiya ketayotgan ekan. Samsung A17 telefonlar 2 373 000 sotilgan, a chempion narxida 1 989 000 ekan. Ana, Obbo. olib berasizmi, yo'qmi? Mayli, o'sha telefoningni olib beraman. Mana bu konditsionerga qara, Premier 12 tali 6 million so'm sotilgan. Hozir chempion narxida 3 600 000 so'm. Hozir sizga yozmidi? Espas past quvvatda ham ishlaydi, invertor motor. Nima qiladigan bo'lasiz? Olib berasizmi, yo'qmi? Soatni qarang, kun qorong'ilashib ketyapti-yu. Nimaga shoshilasiz? Ishonch do'konlar tarmog'i Gazalkent filialimizda ish vaqtimiz soat 8:00 dan kechki soat 22:00 gacha cho'zilyapti. 19, 20, 21 dekabr kunlari kelib, bemalol mahsulot xarid qilishingiz mumkin. Ishonch bilan hayotni hozirdan boshlang.